Avval so'z paydo bo'lgan. O'qi, o'qi, yana o'qi. Remark G'arbiy frontda o'zgarish yo'q romani qo'lyozmasini taniqli noshir Samuel Fisherga topshiradi. Fisher ham roman yuqori badiiy saviyada yozilganini tan olsa-da, 1928-yilga kelib, hech kim Birinchi jahon urushi haqida o'qishni yoqtirmaydi degan qat'iy qarorda turib oladi. Keyinchalik Fisher kelajakdagi butun faoliyatiga ta'sir etgan qarori hayoti davomidagi eng katta xatosi bo'lganini e'tirof etadi. Nashriyot bu mavzuning eskirganini, urush xotiralarining endi o'quvchi uchun qizig'i qolmaganini, bugungi o'quvchini maishiy mavzular ko'proq qiziqtirishini uqtirardi. Nashriyotning rad javobidan so'ng Remark bir do'stining tavsiyasiga ko'ra roman qo'lyozmasini Ulstein nashriyotiga olib boradi. Nashriyot rahbariyatiga roman yoqadi. Asarni chop etishga qabul qilishadi. 1928-yil 29-avgustda yozuvchi va nashriyot orasida shartnoma tuziladi. Biroq bu noshirlar ham xuddi Fisher kabi Birinchi jahon urushi mavzusidagi roman o'quvchisini topa oladimi yo'qmi deb hadiksirashadi. Mabodo tasodifan roman kutilgan natijani bermasa, muallif nashr uchun ketgan xarajatlarni qaytarishi lozimligi shartnoma bandiga kiritiladi va muallifga asarning ayrim joylarini, ayniqsa urushga keskin tanqidiy yondashilgan sahifalarni qayta tahrir qilish topshiriladi. Oxir oqibat 1928-yil kuzida roman qo'lyozmasining qayta tahrirdan chiqqan keyingi, so'nggi nusxasi yaratiladi. Ammo bu oradan nashriyot shartlaridan bezgan Remark romanni Berlindagi Fossische Zeitung gazetasiga beradi va gazeta romandan boblar chop etishni boshlab yuboradi. Romanning 3-chi yoki 4-chi bobidan so'ng gazetaning nusxasi birdan ko'tariladi. Roman hali gazeta variantida yoq shov-shuvga burkanadi. Tahririyatga kitobxonlardan behisob maktublar yog'iladi. Roman 1929-yil 29-yanvarda kitob holida 30 ming nusxada chop etiladi. Asar juda tez sotilib ketadi. Bu esa romanning tijoriy davrini boshlab beradi. Bu asar nemis adabiyoti tarixida eng ko'p nusxada sotilgan romanga aylandi. Birinchi nashridan oradan 3 oy ham o'tmay 1929-yil 7-may kuni roman 500 ming nusxadan nashr etildi va birdaniga 26 tilga tarjima qilindi. Asar butun Yevropada mutolaa qilina boshlandi. 43 ta nashriyot romanni chop etish bilan shug'ullandi. Birozdan so'ng roman 36 tilga tarjima qilindi. Remark Ulstein konserni bilan shartnoma tuzganda ilk romanidagi muvaffaqiyatsizlikni eslab ko'ngli juda xavotirda edi. U hatto romaniga Kramer, Remarkning teskari o'qilishi taxallusini qo'llashni rejalashtirib, shu taxallusni ham har ehtimolga qarshi rasmiylashtirib qo'ygandi. Remarkning bu hadigi o'ziga qimmatga tushdi. Aynan Kramer taxallusini tanlagani uchun natsistlar matbuoti Kramer Remarkning haqiqiy ismi, o'zi yahudiy degan da'voni ilgari surishdi. Hali e'lon qilinmagan taxallusi tufayli uning kitoblari yoqib yuborildi. Singlisi qatl etildi. Bu kitob aybnoma ham, afnoma ham emas. Bu shunchaki urush dastidan juvonmarg bo'lgan avlod haqidagi. Garchi zambarak o'qidan omon qolsa-da, shu urushning qurboniga aylanganlar to'g'risidagi ko'ngil izhoridir deb yozadi muallif asar epigrafida. Avlodning fojiaviy taqdiri haqidagi hikoya o'zining shafqatsiz haqqoniyligi bilan o'quvchilarni larzaga soladi. Remark urushni uning bor dahshati bilan, bor ko'rinishi bilan tasvirlaydi. Asarda o'zining hayoti, hissiyotlari, kechinmalari, xulosalari
prototip darajasiga ko'tariladi. Maktabda, oilada ularga ezgulik va yovuzlikdan, odamgarchilik va insoniy muhabbatdan, gumanizm va go'zallikdan, iymon va e'tiqoddan, shafqat va muruvvatdan lof urishadi. Yoshlar ana shu ruhda tarbiyalanadi. Ammo urush maydonida ular mutlaqo boshqa manzaraga duch kelishadi. Bu yerda ulardan faqat shafqatsiz bo'lish talab qilinadi. Barcha e'tiqodlar sindiriladi. Hissiyot va kechinmalar, gumanizm o'z mohiyatini yo'qotadi. Bir-biriga do'stlikdan lof urganlar endi dushman bo'lib, bir-birining jonini olishga tayyor turishadi. Shafqatsiz va ma'nisiz urush ularning romantik orzu-umidlarini tarqatib yubordi. Burch, adolat, insonparvarlik haqidagi balandparvoz so'zlarning puch va soxta ekanligini ko'rsatdi. Kechagi bolalar bo'layotgan voqealarning ma'nosini, nima sababdan turli millat vakillari bir-birlarini o'ldirishlari kerakligini tushunmaydilar. Men kimdir bir xalqni boshqa xalqqa gijgijlayotganini va odamlar bir-birlarini o'ldirayotganlarini ko'rdim, deydi asarning bosh qahramonlaridan biri Paul Boymer. Remarkning kitobi fojiaviy ohangga ega. Hali haqiqiy hayot nima ekanligini bilmagan o'smirlarning aksariyati halok bo'ldi. Paul Boymerning o'zi ham G'arbiy frontda o'zgarish yo'q deb e'lon qilingan kunlarning birida halok bo'ldi. Roman Birinchi jahon urushining va zavol topgan avlodning bor fojiasini ochib beradi. Remark romanini yozganida Germaniyada boshqa mavzu, oldi qochdi detektiv, fahsh haqida yozish urf bo'lgandi. Urushdan yengilib, iqtisodi nochorlashgan, turmush darajasi og'irlashgan Germaniya aholini go'yo mana shunday ma'nisiz ermak mavzularni urf oldirish bilan ovutmoqchi, chalg'itmoqchi bo'lardi. Nima bo'lganda ham, bu ma'nisiz mavzular Germaniyada ommaning urfiga aylanib ulgurgan edi. Boshqa bir jiddiyroq mavzudagi asar noshirlar tomonidan chop etilmasdi. Ommaviy did ana shu mavzularga moslashgandi. Noshirlar boshqa mavzulardagi, ayniqsa jiddiy asarlar sotilmay qolib ketishidan cho'chirdi. Remarkning bu romani urushning chin ma'nosini, bor haqiqatini, butun fojiasini aks ettira oldi. Va asar shunchaki urushni la'natlab, urushni qoralab, tanqid etish bilangina chegaralanib qolmadi. Roman Birinchi jahon urushining, umuman 20 asr boshlaridagi Germaniyaning botiniy olamini chizib berdi. Shu bilan asar Germaniyada urf bo'lgan yengil-yelpi adabiy tasavvurni, adabiy didni yo'qqa chiqarib, o'z davrining ijtimoiy fikriga keskin ta'sir o'tkaza oldi. Bu esa romanning muvaffaqiyat qozonishiga sabab bo'ldi. Roman 2 yilda 3 million nusxadan ortiq chop etildi. Hali bu muvaffaqiyatga bironta asar sazovor bo'lmagan edi. 2 yildan so'ng shu asari asosida film yaratildi. Nima bo'lganda ham roman Remark nomini dunyoga tanitdi. Roman Nobel mukofotiga tavsiya etildi. Biroq 1931 yil Nobel mukofoti qo'mitasi bu taklifni rad etdi. Roman bu nufuzli sovrinni ololmasa-da, 20 asr 30-chi yillarning eng shuhrat qozongan asariga aylandi. G'arbiy frontda o'zgarish yo'q asaridan keyin Remark Qaytish romanini yozadi. Roman oldin Fossische Zeitung gazetasida bosiladi. So'ng kitob holida chop etiladi. Asar asosida Remark film ssenariysini yaratdi. Kitob va film muvaffaqiyati Remarkka yana katta shuhrat olib keladi. Avval so'z paydo bo'lgan. O'qi, o'qi, yana o'qi.